Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rayhonaxon, yaxshimisiz? Rahmat. Charchamayapsizmi? Yo'q, rahmat. Ha, men Guliranaman. Gulirona, siz emisiz? Ha, rahmat. Uydamisiz? Yo'q, ko'chada edim. Ha, nimaga internetga chiqib yolg'on ma'lumot beryapsiz, Rayhona? Nima sabab bo'lyapti bunga? Gulirona, tengqur ekanmiz asa. Haligi, men просто haligi sharmanda bo'lmay dedim xolos. Haligi, hamma unaqa bunaqa gap bo'lib ketdi. To'g'risi, men hech kimni aytsa oqlamadim ham, qoralamadim ham. Yaxshi, men sizni-yu nima qonun taraflama hali ustingizdan ariza qilaman. Siz aytda erimga rahmat aytdingiz, siz ham eringizga rahmat internetga chiqarib qo'yib birovlarni masalasida nima evaziga chiqardi bilmayman-u. Lekin nimaga yolg'on gapirdingiz? Farzandlaringiz meni maktabimga bormaydi-yu. Sizni farzandlaringiz, to'rtta farzandingizni uchtasi 37ga, bittasi bog'chaga borar ekan. Nimaga yolg'on ma'lumot tarqatyapsiz internetga? Yo, endi hammani bolalari o'sha yerda o'qiydi, Gulirona. Sizni bolalaringiz, aynan sizni farzandlaringiz 29-maktabga bormaydi-ku. Nima uchun yolg'on ma'lumot tarqatyapsiz internetga chiqib? Bunga javobgarlik borligini bilasizmi? Gulirona, u shaxsiy o'zim fikrimda, men u bu kim hali u bu gapir, bu degan yo'q, просто hali o'zim shaxsiy fikrimni bildirdim xolos. O'quvchilar bor, masalan, o'zini hamma juda Yo'q, sizni xohlasangiz videongizni hozir повтор o'zingizga tashlab beraman. Siz shaxsiy fikr bildirmagansiz. Aytdi, shaxsiy fikr qisman bor. Lekin u yerda nimani sarkazm orqali turmush o'rtog'imni haqorat qilyapsiz. Keyin plyus internetga yolg'on ma'lumot tarqatganlikda sizni bemalol javobgar qila olaman. Sababi sizni 3 nafar farzandingiz 37-maktabga borishiga qaramasdan ommani fikrini negativni burish uchun, meni obro'sizlantirish uchun siz internetga chiqib aytyapsizki, meni farzandlarim seni maktabingga boradi. Ular endi qanday nima qiladi? Gulirona, farzandlarimiz deb gapirdi. Farzandlarim dedingiz. Sizni farzandlaringiz meni maktabimga bormaydi. Buni hali qonuniy hal qilib olaman siz bilan. Faqat просто oldin sizni o'zingiz bilan gaplashay. Qanaqangi ayol, shantajchimi, pulga chiqadiganmisam, oilangizni yaxshi ta'riflashdi. Lekin men bitta narsaga hayron qoldimki, siz misol meni hozir mazasi yo'q turgan xo'jayinimga rahmatlar aytuvdingiz. Sizni sog'lom turgan xotinini internetga chiqarib qo'yib, YouTube'da просмотр larini tomosha qilib o'tirgan eringizga ham rahmat aytmoqchiman. Chunki men o'zimni masalam bilan, o'zimni muammom bilan chiqayotgan bo'lsam, siz nimani evaziga, kimlarni topshirig'iga yo'q yerdan paydo bo'lsangiz ham eringiz rahmat deb turib, keyin butun hamra, biz hayron qoldik o'sha xotinga. Uydagilar qayerga qarayapti, ular yo'qmi bir bola ishlab chiqaradi uyda deb aytishdi. Shu uchun siz bilan oldin gaplashib olyapman. Sizni ham eringizga rahmat kattakon. Shunchalik sizni umuman aloqasi yo'q odam uchun fikr bildirib YouTube'ga chiqishingizga ruxsat bergani uchun sizni eringizga в общем katta rahmat. Lekin siz bilan hali nimada ko'rishamiz, ustingizdan bugun ariza qilaman. Oldin sizni kimligingizni rosa qidirdim. Snapchatda nima ro'mollarda o'rab tushganingizga sizni to'g'risi topish oson bo'lmadi. Birinchi ana shu g'allakor tomondan qidirdim, aytdan chiqmadingiz. Hech kim mahalla yettiligi ham topib berolmadi sizni. Zamlarim umuman tanimadi, men tanimadimmikin desam, yo'q, keyin Allohga shukr, Alloh har bitta bandani yuzini ochib qo'yadi. Shu uchun keyin o'zi sekin topildingiz. Yashirinib ham chiqmadimda, hali men sizni ham oqlamadim bularni. Siz meni qoraladingiz. Videoni yaxshilab ko'ring. Siz menga yolg'on xabar tarqatish orqali meni obro'sizlantirishga harakat qildingiz. Lekin kommentariyalarda o'qisangiz, menga hali shuncha negativga kommentariy yozishgan yo'q shu vaqtgacha. Заказ bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham menga hali beri shu vaqtgacha ko'rdingizmi, Xudoni hisob kitobida xatolik bo'lmaydi. Siz kimgadir qo'lingizda loyda olib, men sizni yomonlik qilmayapman, sizga fikrimni bildiryapman deb turgan paytingiz Xudo shunday ana shu loyni o'zingiz yuzingizga chapladi. Faqat alam qilgan narsa shuki, men o'zimni haq huquqimni so'rab kurashyapman. Siz nimaga paydo bo'ldingiz, uni umuman tushunmayapman. Mayli, sog' bo'ling, siz bilan hali nima sudlar jarayonida yo prokuraturada ko'rishamiz. Assalomu alaykum, YouTube ahli. Men Furqat tumanida yashayman. Hammani xabari bor, Gulirano bilan ichki ishlar xodimlarini o'rtasida bo'lgan muomala, o'zaro janjallardan hammani xabari bor. Men hech kimni oqlab chiqmoqchi emasman. Gulirano bu yerda birinchi o'rinda siz shu yurtda odamisiz, shu tumanda odamisiz. Tumanimiz bilasizmi qancha kulgiga qoldi. Furqat tumanida yashaymiz deyishga ham uyaladigan darajada bo'lib qoldik. Sizni oilangiz, yaqinlaringizga ham qoyil. Shuncha erkak bilan yonma-yon tikka qilib qo'ygan xo'jayiningizga rosa katta rahmat. Ichki ishlar xodimlari bo'lmasa, qanday yurtimiz tinch, obod bo'ladi? Mana masalan, yangi yilda olaylik, rosa bang'illaqlar otishdi, boshqa to'polanglar bo'lishdi. Shu Furqat tumani ichki ishlar xodimlariga murojaat qildik. Hammani sarbag'ish qilib tinchlantirdi. Shular bo'lmasa, qayerda tinch yashaymiz? Keyin siz 9 kishi o'rtaga olib urdi, u bu deyapsiz. Biz YouTube'larda, Instagramlarda videolaringizni ko'rdik. Ayta hech qanday sizni urgan holatlar yo'q. Shuning uchun siz avvalo ichki ishlar xodimlarini haqorat qilib, ustilaridan tuhmatmi, bo'xtonlaringizni gapirishdan oldin xulqingizni tuzating. Siz maktab direktorisiz. Farzandlarimizni miyasida ham, ongida ham yaxshi xulosada qolmadingiz. Direktorimiz shuna shuna bo'pti degan gaplar bilan bolalarimizni ham o'zi miyasiga o'rnashib bo'ldi. Biz bolalarimizga savol javob qilaylikmi siz to'g'ringizda? U bolalarimiz ko'pi sizni maktabingizda o'qiydi-da, gapni ochig'i. Shuning uchun gaplaringizni o'ylab gapiring. Ichki ishlar xodimlarini bo'lar bo'lmasga haligi tuhmatlaringiz bilan o'zingizni, hammani o'zingizga ishontirmang. Hamma voqeani ko'rib, bilib turibdi.